O'zbekistonda yangilik bas bu. Hamma mashina qilib yotibdi hozir. Eng qizig'i o'g'irlangan ko'mir ham zo'r yonar ekan. Endi o'g'irlanmas degan umiddamiz. Bunga hoka tashlasangiz ham yonadi, ko'mir tashlasangiz ham yonadi. Eski kalish, ustibosh, o'tin, xullas topganingizni tashlayverasiz. Bunisi 200 kvadratgacha ishladi, 8,5 million vodiy ichi dastlabki bepul. Bunisi 400 kvadratgacha ishladi. Bunisi 13 million dastlabkasi ichida. Bunga miya qo'yiladi, ko'pchilikda yo'q miya bunda bor ekan. Buni ventilyatori bo'ladi. Ventilyatori o'zi isitib, o'zi sovutib turadi, orqadan kannay bo'ladi. Maytdan ochadi, bir qopni to'kadi, bir qopi bir sutkaga yetadi. Bir sutkadan keyin ochgan bo'lsangiz, hammasi enasiga kirib ketgan bo'ladi, boshqadan zapravka qilasiz. Uylarni isitishi zo'r. Garantiya 1 yil garantiya berishyapti. Ko'p joy garantiya bermasa, ular garantiya berar ekan. Kat yo'llarimiz. Bahorda qishda g'amni emasni, qish kelgan deysan, bahorda g'amini. Shunaqa g'amga kirib yonbasa, mashina osanayin. Dastlabkasi bilan chiroyli, ammo bir sutkaga yetsa zo'r ekan. Bir qopni bitta tashab qo'ysangiz, bir sutka 200 kvadratgacha sizga zo'r. Eng qizig'i garantiya vodiy ichi dastlabki bepul. Hozir Marg'ilonda turibmiz. Pastga nomer qoldiryapmiz. Telefon qilib bemalol so'rayverasizlar. Qancha zarur bo'lsa, ob'yom nechta zarur bo'lsa qilib berishadi. Boshqa Qirg'iziston, Tojikiston, xullas boshqa davlatlarga ham chiqariladi. Kelishilgan narxda pastga raqam qoldiryapmiz. Telefon qilaverasizlar.